hiç kim çöntürü beri almaydıgan sırlı binalar. Kadimgi dünya sırlı. Alimler ise uning mahiyatını çöntürü berişten toxtaşma yaptı. Doğru, hammasını ham emas. Dünyada insaniyatını hayratki saladigan binalar talaygina. Odamzod qo'li bilan bunyod bo'lganiga ishonish qiyin ulkan haykallar va tosh majmualaridan tortib, haqiqat uchun juda ideal sanalgan ustunlarga qadar. Ekspert media siz bilan. Ushbu sonda sizga hech kim tushuntirib bera olmaydigan shu va boshqa sirli binolar haqida hikoya qilamiz. Doktor Neo sog'lomlashtirish markazi quyidagi kasalliklarni davolashni taklif etadi. Qandli diabet, qon bosim oshishi, ortiqcha vazn va semizlik muammosi, jinsiy quvvat pastligi, prostatit, bo'g'im og'riqlari va boshqa kasalliklar. Uydan chiqmay, qimmat analizlar topshirmay, kafolatli davo toping. Doktor Neo, bugun mavjud bo'lgan kelajak meditsinasi. Qadim zamonlardan boshlab juda ko'plab mahobatli haykallar yaratilgan va ularning aksariyatiga ishonish mumkin. Menimcha, ular insonlar omili yordamida yaratilgan. Ammo Xitoyning Leshan shahridagi Buddha haykali kabi kishini hayratga soladiganlari ham bor. Haykal Emeishan tog'ida qad ko'targan. U to'g'ridan-to'g'ri qoyalarga o'yilgan. Haykalning balandligi 71 metr. Birgina boshning balandligi deyarli 15 metr, kengligi esa taxminan 30 metr. Bu chindan ham yoshi mingdan oshgan ulkan qurilish obyekti hisoblanadi. Olimlarning fikricha, haykalni yasash ishlari eramizning 8-asrida Tan imperiyasi davrida boshlangan. Albatta, xitoyliklar taraqqiyotda doim yetakchi sanalishgan. Ammo ular uchun ham bunday haykalni bunyod etish juda qiyin yoki deyarli imkonsiz bo'lardi. Bundan tashqari, qoyalardagi haykalning yonida umumiy manzarani yanada murakkablashtiradigan boshqa ko'plab tosh tasvirlarni ko'rishingiz mumkin. Bunga texnikalarsiz erishish mumkinmi? Olimlarning ta'kidlashicha, qurilishga 90 yil sarflangan. Ammo buncha muddatda ham mahobatli haykal yasash mumkin emasga o'xshaydi. Ba'zi mahalliy aholi bu haykalni o'tmishdagi boshqa ulug'vor binolar singari ilg'or sivilizatsiya sharofati bilan yaratilgan deb hisoblasa, ba'zilar bunga koinotdan ko'makka kelishgan deb hisoblashadi. Siz nima deb o'ylaysiz? Mayli, garchi bu oson bo'lmasa-da, Buddha haykalini qandaydir mantiqqa asoslanib tushuntirish mumkindir balki. Ammo sayyoramizda umumiy tushuntirishga to'siqlar xalal beradigan ko'plab boshqa obyektlar ham mavjud. Ulardan biri Nan Madolda. Umringiz bino bo'lib shunday joy borligi haqida eshitganmisiz? Katta ehtimol bilan yo'q. Axir u Tinch okeanining bir chekkasida, tom ma'noda qoq o'rtasida joylashgan arxipelagdir. Ko'rinishidan bunday olis jannat o'lkada sohil va toza suvdan tashqari qiziqarli narsa bo'lmasligi kerak degan xayolga borasiz. Ammo Nan Madolda sirli tosh inshootlar bor. Bu yerda eramizning 13-16 asrlari oralig'ida qad rostlagan tosh saroylar, ibodatxonalar, qabrlar, turar joy binolari topilgan. Savol tug'iladi. Olis o'lkaning qayeridadir bunchalik ulug'vor inshootlarni izlab topishning kimga qizig'i bor? Olimlarning fikricha, Nan Madolda mahalliy boy va jamiyatning yuqori tabaqasi vakillari yashagan. Bu mahalliy hokimiyatning qarorgohi bo'lishi ham mumkin. Shunday bo'lsa hamki, juda g'alati bir holat bor. Arxipelagda chuchuk suv manbasi deyarli yo'q. Bunday yer poytaxt yoki hukumatning markaziy hamda muhim obyektlarni joylashtirish uchun mos keladimi? Menimcha bu ahmoqlik. Ammo yana bir taxmin bor. Unga ko'ra Nan Madol majmuasi diniy ahamiyatga ega maskan bo'lgan. Bu haqiqatga yaqin, lekin shunchaki taxmin. Majmuaga jiddiy zarar yetgan, shu bois bino aslida nima maqsadda xizmat qilganini tushunish qiyin. Olimlar hali bu sirning tagiga yetishmagan. Din va diniy marosimlar haqida gapirayotgan ekanmiz, nega Efiopiyaga nazar tashlamasligimiz kerak? Bu yerda Lalibela degan shahar bor. Umuman olganda, bu joy cherkovlardan tashqari hech narsasi bilan maqtana olmaydi.
Ammo ular shunchaki emas, hatto zamonaviy olimlarni ham hayratda qoldiradigan darajada qiziq. Gap shundaki, bu cherkovlar tosh va vulqon qoyalarida o'yilgan. 13 ta cherkovning har biri noyob va o'z uslubi bilan ajralib turadi. Ba'zi binolar chuqurlarda joylashgan va toshlar bilan o'ralgan. Boshqalari esa to'g'ridan-to'g'ri tik yoki osilib turgan qoyalarga o'yilgan. Olimlarning fikricha, bularning barchasi milodiy 12-13 asrlarda bunyod etilgan. Qurilishning boshlanganidan yakunigacha atigi 25 yil kerak bo'ldi. E'tibor bering. Afrika mamlakati bo'lmish Efiopiyada qadimgi aholi hech qachon bilimi va o'ziga xos mahorati bilan nom qozonmagan, noyob mehnat anjomlari bilan maqtana olmagan. Shunday bo'lishi mumkinmi? Axir hatto zamonaviy dunyoda ham bunday cherkovlarni qayta tiklash oson bo'lmaydi. Tadqiqotchilar chorak asr ichida qadimgi odamlar qanday qilib ibtidoiy anjomlardan foydalangan holda bunday mohir va aql bovar qilmaydigan cherkovlarni yaratishga muvaffaq bo'lganliklarini tushuna olishmaydi. Lekin mahalliy aholining javobi tayyor. Bunga qudratli egamning yordamisiz erishib bo'lmaydi. Afsonaga ko'ra, cherkovni bunyod etishda oddiy ishchilar safida turib, farishtalar ham mehnat qilgan. Farishtalar o'sha paytdagi Lalibellaning mahalliy hukmdoridan cherkov qurishini so'rashgan. Shuning uchun ham farishtalar oddiy ishchilar qatorida bu me'moriy yodgorliklarni qurilishida ishtirok etishgan. Afrikada tasavvur qilganingizdan-da ko'proq sirli binolar mavjud. Ilgari odamlar faqatgina Misr ehromlari haqida bilishardi xolos. Siz esa sirli Efiopiya cherkovlari haqida ham bilib oldingiz. Yana bir jumboq bor. Buyuk Zimbabwe. Taxmin qilishdan adashmadingiz. U hozirgi Zimbabwe mamlakatda joylashgan. Qadimgi Janubiy Afrika shahri hisoblanadi. Shahar qurilishi eramizning 9-chi asrda boshlangan. Cho'qqisi 12-chi asrga to'g'ri keladi. Efiopiyadagi toshdan o'yilgan ajoyib cherkovlarning qurilishi shu davrga to'g'ri kelishi tasodifmi? Xarobalarning o'ziga xosligi me'moriy xususiyatiga sabab bo'ladi. Buyuk Zimbabvedagi barcha binolar to'g'ri shakldagi bir xil tosh monolitlardan qurilgan. Hech qanday biriktiruvchi qurilish ashyolaridan foydalanilmay, oddiygina bir-birining ustiga qo'yilgan. Shunday bo'lsa-da, shahar juda yaxshi holatda saqlangan. U 15-chi asrda tashlab ketilgan va yevropaliklar kirib kelganiga qadar yana 100 yil o'zgarmagan. Vaqt o'tishi bilan buyuk Zimbabwe chuqurroq o'rganila boshlandi. Ammo arxeologlar bu binolarni kim qurganini aniqlay olishmadi. Mahalliy qabilalardan biri bo'lishi mumkin emasdek tuyuladi. Keyin arxeologlar mahalliy afsonaga quloq tutishdi. Unga ko'ra, shahar sirli odamlar tomonidan qurilgan. Mahalliy afsonalarda bu shahar o'ta tabiiy deb ta'riflangan. Aholi o'z xayoli bilan toshlarni uchirishi yoki siljitishi mumkin edi. Arxeologlar bir muddat yangi shaharda mahalliy qabilalar bilan birga yashashgan. Lekin mezbonlar to'satdan qayoqqadir g'oyib bo'lishdi. Ular kim edi? Aslida ham g'ayritabiiy odamlarning borligi rostmi? Ba'zilarning fikricha, ular o'zga sayyoraliklar yoki noma'lum rivojlangan sivilizatsiya vakillari bo'lib, mahobatli binolarni qurishda boshqa xalqlarga yordam berish uchun ketib qolishgan. Dunyo bo'yicha sirli binolarning ulkanligini hisobga olsak, agar ular haqiqatdan ham o'zga sayyoraliklar yoki ba'zi kuchli odamlar tomonidan qurilgan bo'lsa, hayron bo'lishning hojati yo'q. Balki buni ustida jiddiy ishlashgandir. Bu Livandagi Yupiter ibodatxonasi. U qadimiy Baalbek shahrida joylashgan. Allaqachon vayron bo'lgan ibodatxona odatdagi qadimiy xarobalarga o'xshaydi. Bunday holatlarni Yevroosiyoning ko'plab mamlakatlarida uchratish mumkin. Ammo Yupiter ibodatxonasi ko'ringan darajada oddiy emas. Aynan shu yerda siz sayyoramizdagi eng aql bovar qilmaydigan megalitik bloklardan birini topishingiz mumkin. U Janubiy Baalbek toshi yoki homilador ayol toshi deb ataladi. Yoshi taxminan 2000 yil, vazni 1000 tonnadan ziyod, uzunligi 20 metr, kengligi va balandligi 4 metr. E'tibor bering. U juda tekis va silliq. Ha, u vaqt qahriga uchragan, ammo qadim zamonlarda mukammal edi. Nega toshning faqat bir qismi ko'rinadi? Chunki u quladi.
qayta tiklashning esa iloji yo'q. Hatto zamonaviy kuchli texnologiyadan foydalangan holda ham amalga oshirish mumkin emas. Buning uchun sizga bir necha o'nlab baquvvat krallar kerak. Ammo ularni bu hududga joylashtirib bo'lmaydi. Savol tug'iladi. Agar toshga zamonaviy texnologiyaning kuchi yetmasa, unda qadimgi odamlar 2000 yil oldin qanday tiklashdi ekan? Qanday qilib uni qayta ishlashdi? Tekislash va silliqlashning siri nimada? Uni qanday ko'chirishdi? Axir u Baalbek va ibodatxona majmuasining bir qismi-ku. Ibodatxona hududida qayta ishlangan uskunalarning ko'plab megalitlari va boshqa o'ta og'ir obyektlar, shu jumladan triliton, har birining og'irligi 800 tonna bo'lgan 3 megalitli tayanch devori mavjud. Olimlar ushbu binolarni kim qurganini aniqlay olishmadi. Eng muhimi, u kimga kerak bo'lgan? Axir 2000 yil oldin Livan butunlay Rim imperiyasi hukmronligi ostida edi. Uning markaziga hech kim yaqinlashmasdi. Imperiyaning bir chekkasida bahaybat yodgorlik o'rnatishning kimga zarurati bor edi? Ehtimol biz bilmagan haqiqat bordir. Yoki bu o'ta rivojlangan sivilizatsiya vakillarining ishidir. Hatto ba'zi olimlar shu g'oyani o'rtaga tashlashdi. Ularning fikricha, Baalbek qurilishini yaqin o'tmishda qirilib ketgan bahaybatlar yaratgan bo'lishi mumkin. Ba'zi tadqiqotchilar bu yerimizga o'zga sayyoraliklarning tashrif buyurganiga to'g'ridan-to'g'ri dalildir, chunki ulargina toshdan shunday ulug'vor binolarni ko'tarishi mumkin deyishgan. Nafaqat alohida binolarning ko'lami, balki ularni bezash va ishlov berish ham taajjubli. Ulkan toshlarni qayta qanday ishlashlarini ko'rdingiz, lekin undan-da chiroyli va hayratlanarlisini kuzatish haqida nima deysiz? Bunaqasini Shravana Belagola shahrida ko'rasiz. Hindistondagi bu shaharda kishi aqlini shoshiradigan o'yma ustunli ajoyib ibodatxonalar joylashgan. Ustunlar juda g'ayrioddiy va ta'sirchan ko'rinadi. Ammo ular 1000 yildan ko'proq vaqt avval vujudga kelganini bilganingizda hayratdan yana yoqangizni ushlaysiz. O'sha davrda odamlarda bunday ko'rinishdagi go'zallikni yaratish uchun asbob-uskunalar bo'lmagan. Bugungi kunda biz buni ortiqcha qiyinchiliksiz bajarishimiz mumkin. Lekin odamlar 1000 yil, hatto undan oldin qanday qilishgan? Bu savolga olimlar ham yelka qisib qo'yishadi. Bundan tashqari, tadqiqotchilar har bir ustunni alohida o'rganib chiqishdi va ular mukammal yaratilgan degan xulosaga kelishdi. Qadimgi o'ymakorlar bitta ham xatoga yo'l qo'yishmagan. Hammasi qo'lda ishlangan. Xato qilmaslikning iloji bormikin? Har holda qayerdadir nuqson bo'lishi kerak-ku. Lekin yo'q, hammasi mukammallik darajasida. Agar odamlar kompyuter dasturiga ko'ra ustunlar tiklashganida, bunga ishonish mumkin edi. O'ta yuqori matematik aniqlik va hisob-kitob kishini hayratga soladi. Qizig'i, olimlarning ta'kidlashicha, ustunlar dehqonchilik bilan shug'ullanadigan odamlar tomonidan yasalgan. Ular butunlay boshqa kasb egalari. Hatto professional o'ymakorlar ham bunday narsalarni arang yasashi mumkin edi. Qadimgi dehqonlarning nozik ishga qo'l urishi haqida esa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Menda esa faqat ikkita taxmin bor. Ustunlar qandaydir ilg'or irq vakillari tomonidan yasalgan yoki qadimgi hindular biz bilgandan ko'ra ancha ongli va rivojlangan odamlar edi. Yana inshootlarga qaytamiz. Ustunlar bu ajoyib, lekin uning katta hajmdagi qurilishi hayratlanarli. Ayniqsa Sacsayhuaman kabi joylar haqida gap ketganda. U Peruda bir vaqtlar Inklar poytaxti bo'lgan Kusko shahrining chekkasida joylashgan. Sacsayhuaman qal'a yoki citadeldir. Hammasi yaxshi-kuya, lekin zamonaviy olim va qutqaruvchilar ham uni qanday bunyod etishganiga hangummang. Qal'a to'g'ri shakldagi ulkan tosh bloklardan yasalgan, ammo shugina hayron qoldirgani yo'q. Bloklarni qayta ishlash va bir-biriga zichlash usuli bosh qotirishga sababdir. Ko'p tonnali ulkan tosh bloklar shunchalik mahkam yopishtirilganki, ularni siljitishning iloji yo'q. Ba'zi bloklar orasiga hatto qog'oz varag'i ham sig'maydi. Inklar hech qanday sement ishlatmagan, hatto qorishmadan foydalanmagan. Buning siz qanday amallaganiga qoyil. Afsonaga ko'ra, inklar noyob o'simliklar sharbatidan foydalanib, Sacsayhuamanni bunyod qilishgan. Sharbat toshlarini tom ma'noda eritib, ularni bir-biriga yopishtirgan.
shunchalik qattiq qotganidan hozirga qadar ajratib bo'lmaydi. Bunisini qo'ya turing. Toshlarning shakli haqida nima deysiz? Toshlar qanchalik tekis ekanligini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Hozir ham ularning o'rtasida mukammal to'g'ri chiziqlar mavjud. Agar toshlar eritilgan bo'lsa, shunday ko'rinishi mumkinmi? Yana bir afsona bor. Unga ko'ra, qadimgi quruvchilarga Tangri ko'maklashgan. Ikkala afsona ham haqiqatdan yiroq. Aksincha bo'lsa, yirik citadel qanday qurilganligini tushuntirish juda qiyin. Oddiy odamlar oddiy asbob-uskunalari bilan bunday binolarni qurishiga ishonib bo'lmaydi. Peruda yana boshqa ajoyib binolar mavjud. Ular ham qator savollarga sabab bo'ladi. Masalan, Chavin de Uantar xarobalari. Bu xuddi shu nomdagi tuman hududida joylashgan majmua. Tarixdan oldingi davrlardan beri mahalliy aholi uni o'ziga xos va sehrli kuchlarga to'la deb bilishadi. Majmua bizning eramizdan oldin mavjud bo'lgan Chavin deb nomlangan juda rivojlangan sivilizatsiya va madaniyat vakillari tomonidan qurilgan deb ishoniladi. Ko'pgina olimlar uni nafaqat ushbu mintaqada, balki butun Amerika qit'asidagi ilk rivojlangan sivilizatsiya markazi deb atashadi. Ammo bir jumboq bor. Bu madaniyat qayerdan kelganiyu, qayerga yo'qolganini hech kim aniq bilmaydi. Majmuaning o'zi ham sinoat, chunki u keng ko'lamli va murakkab. Ko'plab labirintlar, galereyalar va yo'laklar mavjud bo'lib, ularda chalkashish va yo'qolib qolish oson. Majmua hududida murakkab tizimli kanallar ham bor. Olimlarning fikricha, Chavin de Uantardan diniy marosim maqsadlarida foydalanilgan va murakkab labirintlar yordamida qadimgi odamlar marosimlarda ishlatiladigan tovush effektlarini yaratishlari mumkin edi. Lekin aynan qaysilari? Bunday murakkab majmuani kim qurgan? Olimlar bu savollarga hech qachon javob bera olishmaydi. Qo'shni Boliviyaning ham o'z jumboqlari bor. Janubiy Amerikada yana bir marosimlar majmuasi joylashgan. U Puma Punku deb ataladi. Qaysidir ma'noda u Chavin de Uatarga o'xshaydi. Yana tosh bloklar va yana savol. Bu majmuani aynan kim qurgan? Noodatiy binoning mualliflari qadimgi Tiwanaku sivilizatsiyasining ustalari deb hisoblanadi. Bugungi kunda ular haqida ma'lumotlar kam. Ushbu mo'jizaning paydo bo'lish sanasi aniq emas. Ba'zilar majmua 1500 yil oldin paydo bo'lgan, boshqalar esa 3000 yillar oldin qurilgan deb hisoblashadi. Aytgancha, men uni dunyo mo'jizasi deb aytganim bejiz emas. Puma Punkuning tosh konstruksiyasi granit va diaritdan iborat. Ushbu materiallar shunchalik baquvvatki, ularni faqat olmosli asboblar bilan qayta ishlash mumkin. Qadimgi odamlarning qo'lida bunday asboblar bo'lganiga shubha bor. Bo'lganida ham yana bir savol tug'iladi. Ularni qanday ko'chirishdi? Axir Puma Punku bloklari Abalbek megalitidan kam emas. Har birining og'irligi taxminan 800 tonnani tashkil qiladi. Shu bilan birga eng yaqin Puma Punku toshkoni 10 kilometr masofada joylashgan. Shuningdek, Saksayu Amanda bo'lgani kabi bu majmuaning bloklari mukammal birlashtirilgan. Hatto zamonaviy olimlar ham bunga qanday erishish mumkinligini tushunishmaydi. Ammo Puma Punku'ni boshqa sirli qadimiy binolardan aniq ajratib turadigan narsa bu anomaliya. Ba'zi toshlar juda kuchli magnit anomaliyasini ko'rsatadi. Bloklar yonida kompas o'zini g'alati tuta boshlaydi. Bu nimani anglatishini bilmaymiz. Ehtimol Puma Punku va boshqa aql bovar qilmaydigan antik binolar jumbog'iga javob aynan shu noma'lum hodisada yotar. Sirli qurilishlardan boshqa qadimiy topilmalarga o'tamiz. Keyinroq sizga hech bir olim tushuntira olmaydigan eng dahshatli artefaktlarni ko'rsatamiz. O'rta asrlarda jodu va sehrgarlarga qarshi shafqatsiz kurashish odat tusiga kirgan. Biz olovda yoqish orqali ulardan xalos bo'lish haqidagi hikoyalarni ko'p bora eshitganmiz. Bu shunchaki o'rta asr ertagidek tuyulishi mumkin, ammo aslida rost. Ushbu topilma buni tasdiqlaydi. 2015 yilda Italiyaning San Calogero kommunasida qizning skeleti topilgan edi. U taxminan 9-15 asrlarda inkvizatsiya avj olgan davrda yashagan. Olimlar qizni haqiqiy jodugar hisoblashganini aniqladilar. Uni olovda yoqishgan va jodugar bosh ko'tarmasligi uchun chuqurga ko'mib,
ustidan og'ir plitalar bostirishgan. Olimlar qoldiqlarini tahlil qilib, marhumning to'liq sog'lom emasligi, u kamqonlik oqibatida paratik giperostoz dardidan aziyat chekkan degan xulosaga kelishdi. Qizning yuzi juda rangpar bo'lgan, bu ham yetmaganidek, u vaqti-vaqti bilan hushidan ketgan. Ehtimol shu kasallik jodugarlik aybloviga sabab bo'lgan. Aslida u oddiy qiz edi, lekin unga va unga o'xshash minglab odamlarga nisbatan jodugarlik nuqtai nazardan qarashlari hamda ularni jazolashlari hammani qo'rqitgan, dahshatga solgan. Ushbu topilma barcha davrlarning eng qo'rqinchli topilmalaridan biri deb ataladi. Hatto ba'zi olimlar uni insoniyat tarixidagi dahshatlarning dahshati sifatida biladi. Gap Ashkelonda aniqlangan chaqaloqlar haqida ketmoqda. U 1988-yilda Isroilning Ashkelon shahrida topilgan. Qadimgi Rim hammomi kanalizatsiyalardan birining ostidan arxeologlar chaqaloqlarga tegishli minglab suyaklarni qazib olishdi. Qo'rqinchli topilmadan so'ng mo'ljaldagi hammom ostini emas, olimlar yangi tug'ilgan chaqaloqlardan qutiladigan maxsus muassasa ostini qazishayotganiga amin bo'lishdi. Ishonish qiyin, lekin haqiqat. Qadim zamonlarda yangi tug'ilgan bola jonsiz hisoblangan. Agar otasi tan olmasa undan qutulish mumkin edi. Yana bir taxmin mavjud. Unga ko'ra, skeletlar mahalliy sevgi qohillarining bolalariga tegishli. Binoning o'zi fohishaxona edi. Nima bo'lganda ham topilma odamni dahshatga soladi. Bir vaqtlar bu odatiy hol ekanini tasavvur qilishning o'zi qo'rqinchli. Ammo Rim imperiyasida shunday edi. G'ayrioddiy muqovalangan kitoblar. Harvard universiteti haqida hamma biladi. U dunyodagi eng nufuzli o'quv dargohlaridan biri. Mashhur bitiruvchilari, shuningdek ulkan kutubxonasi bilan dong taratgan. Harvard kutubxonasida siz nafaqat foydali maqolalar va ensiklopediyalar, balki juda g'ayrioddiy muqovalangan kitoblarni ko'rishingiz ham mumkin. 2014-yilda kutubxonachilar kitoblarni ro'yxatga olishdi va 3 ta g'alati nusxaga e'tibor berishdi. Muqovasi juda tekis edi. Topilma olimlarga yetkazilgach, ular tahlil qilishdi va kitoblar inson terisida qoplanganligini aniqlashdi. Bu keyinchalik kitoblardan birining matnida tasdiqlangan. Hozirgi kunda bunday kitoblarni hatto qo'lda ushlash qiyin bo'lardi. Lekin 17-asrda kitoblarni muqovalashda inson terisidan foydalanish amaliyoti keng tarqalgan. Odatda bunday noodatiy materiallar anatomik darsliklarning muqovalari uchun ishlatilgan. Bir paytlar bunga ham oddiy holat sifatida qaralishi kishini o'ylantiradi. Kilo Kitsok momiyosi. Harvarddan to'g'ri shimolga, Grenlandiyaning Nuusuak yarim oroliga yo'l olamiz. Kilo Kitsok degan joyda 1972-yilda juda g'alati qabr ochilgan. Unda 8 ta inson murdasi ustma-ust dafn etilgan. Bu insonni dahshatga soladi. 4 tasi juda yaxshi saqlangan. Olimlarning fikriga ko'ra, ular taxminan 1475-yilda dafn qilingan. Ko'rinishidan Kilo Kitsokning Inuitlar jamiyatida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan tub aholisi oilasining qabri ochilgan. Nima sababdan o'lim butun oilaga bir vaqtning o'zida soya solganini olimlar aniqlay olishmadi. Bu topilmaga navbatdagi jumboqni yuklaydi. 8 ta Inuitdan biri tiriklayin ko'milgan bo'lishi mumkin. Bu qabrdagi holatni yanada dahshatlashtiradi. Shu bilan birga topilma foydali ham bo'ldi. Qabrda mahalliy xalqning madaniyati haqida juda ko'p ma'lumotlar mavjud edi. Xususan, kiyik va boshqa hayvonlarning terisidan tikilgan kiyimlar yaxshi saqlangan. Olimlar hammasi bo'lib 78 ta kiyim bosh borligini aniqlashdi. Ko'pgina artefaktlar, shuningdek 8 ta momiyodan 4 tasi hozirda Grenlandiya Milliy muzeyida namoyish etilmoqda. Grauballe va Talunddagi odam. Grenlandiya Daniyaga tegishli ekanligini bilasizmi? U mamlakat hududining bir qismi hisoblanadi. Daniyaning o'zida ham g'ayrioddiy va qo'rqinchli topilmalar bo'lgan. Ulardan biri Grauballe shahrilik odam. U 1952-yilning aprel oyida Silkeborg shahri yaqinidagi Finn torfli botqog'idan topilgan. Radio uglerodli tahlil shaxsning miloddan avvalgi 3 asrda yashaganligini ko'rsatdi. Ajablanarlisi shundaki, tanasi sira buzilmagan.
hatto sochlari ham bo'lgan. Olimlar o'limidan biroz oldin uning nima iste'mol qilganigacha aniqlay olishdi. Aytgancha, Grauballelik bu odamni qurbon qilishgan va keyin botqoqqa tashlashgan. Shunga o'xshash topilma 2 yil oldin Daniya Yutlandiyasida topilgan. Biz Tollundlik odamni nazarda tutyapmiz. U ham botqoqdan topilgan. Aniqlanishicha, miloddan avvalgi 4-asrda yashagan. Ammo u Grauballedagi odamdan yomon saqlanmagan. Jasadni topganlar bu odam shu yaqinlarda botqoqqa botib vafot etgan deb o'ylashgan. Ushbu ikkita vahimali topilma torfli botqoqlar tanani qanday saqlab qolishini ko'rsatadi va tadqiqotda o'rganish uchun juda qiziqarli mavzuga aylanadi. Shimoliy topilmalar o'ziga xos tarzda kishini jalb qiladi va qo'rqitadi ham. Navbatdagisiga o'tamiz. 1845-yilda Jon Franklinning 129 kishidan iborat ekspeditsiyasi mintaqani o'rganish va shimoli g'arbiy o'tish joyining noma'lum qismini o'rganish uchun Arktikaga kemalarda yo'l oldi. Ekspeditsiya paytida nimadir sodir bo'ldi-yu, ekipaj yo'qolib qoldi. Kema faqatgina 2014-yilga kelib topildi. Lekin asosiysi bu ham emas, balki oshkor bo'lgan haqiqatdir. Ma'lum bo'lishicha, ekspeditsiya a'zolari odamxo'rlar ekan. Buni 19-asrda yo'qolgan kemalarning taxminiy joydan unchalik uzoq bo'lmagan yerda yashagan eskimoslar bilan suhbatlashgan olimlar aniqlagan. Dengizchilarni uchratgan mahalliy aholining so'zlariga ko'ra, ular ozib-to'zib ketgan, ochlikdan bir-birining go'shtini yegan. Tadqiqotlar shuni tasdiqladi. Bu topilma tasavvufga yo'l qo'ymasligi mumkin, ammo uni chindan dahshatli ekanini ko'rsatadi. Tasavvuf haqida gap ketganda, dunyoda juda ko'p sirli va tushunarsiz topilmalar mavjudligini anglaysiz. Ular haqida eshitish sizni ham qiziqtiradi. Navbatdagi lavhalarimiz orqali la'natlangan mumiyo, noma'lum maqsadli ruhlar g'ildiragi, shuningdek, mohiyati haligacha noaniq bo'lgan sirli toshlar haqida bilib olasiz. Hamma mumiyolar ham beozor emas. Ba'zilari haqli ravishda la'natlangan deb hisoblanadi. Etsi mumiyosi aynan shunday. 1901-yilda Etstal Alp tog'larida topilgan mus mumiyosiga shunday nom berilgan. Ma'lum bo'lishicha, Etsilar bundan 5000 yil avval yashagan. Shunga qaramay, Grauballelik va Tollundlik odam kabi tanasi mukammal darajada saqlanib qolgan. Bu holatda past harorat yordam berdi. Lekin bundan ham qizig'i shundaki, mumiyo la'natlangan deb hisoblanadi. Mumiyo topilgandan so'ng kamida 7 kishi noxush va sirli sharoitlarda vafot etgan. Ularning barchasi u yoki bu tarzda mus odamni saqlash yoki tashish bilan bog'liq edi. Tasodifmi yoki haqiqiy la'natmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Rujum El-Hiri. Faqat skelet va dahshatli kitoblar haqida gaplashdik. Nega katta obyektlar haqida hikoya qilmaslik kerak? Ularning ham sirli tomoni kam emas. Masalan, Rujum El-Hiri olimlar uchun haqiqiy tasavvufdir. Boshqacha aytganda, bu joy ruhlar g'ildiragi deb ataladi. U Isroilda, Gollandiya tepaligida joylashgan sirli qadimiy inshootdir. Shu sababli gollandiyalik Stonehenge deb ham atashadi. Ular ko'p jihatdan o'xshash. Rujum El-Hirida ham g'alati katta yumaloq toshlar bor. Maqsadini to'liq tushunib bo'lmaydi. Umumiy og'irligi 40 ming tonnadan ortiq bo'lgan bazalt jinslari uyumi 5 ta doiraga bo'lingan. Ulardan eng kattasining diametri 150 metrdan oshadi. Markazda balandligi 4,5 metrli tepalik joylashgan, u bir vaqtlar talon-taroj qilinishidan oldin mozor bo'lgan. Bu yer ilk bor 80-yillar boshida o'rganilgan. Arxeologlar haligacha ruh g'ildiragini o'rganishda davom etmoqdalar. Ammo tayinli javob olinmadi. Ushbu inshootni kim va nima maqsadda qurganligini hech kim bilmaydi. Shuningdek, u yerda qanday ishlar bajarilishi, diniy marosimlar yoki astronomik kuzatishlar o'tkaziladimi, bunisi qorong'u. Aylana markazida kim dafn etilgani ham ma'lum emas. Ehtimol bu maqsadsiz inshootdir. Balki obyektning vazifasi koinotning ko'plab savollariga javob berishdir. Ika toshlari. Bazmlar bilan bog'liq yana bir qiziqarli topilma. 1960-yillarda Perudagi noyob mollar qora bozorida
qadimgi ovchilar tomonidan sotilgan g'alati toshlar paydo bo'ldi. Toshlar Ika shahri nomi bilan atalgan. Kolleksiya uning yonidan topilgan. Dastlabki kolleksiya juda katta bo'lib, 15 gramdan yarim tonnagacha bo'lgan turli og'irlikdagi toshlarni o'z ichiga olgan. To'plamning bir qismi yo'qolgan, ammo qolganlari ham olimlar uchun yetarli. Ular bu toshlar nimani anglatishini tushunishmaydi. Bir taxminga ko'ra, toshlar qadimiy hisoblanadi. Ammo buni isbotlovchi hech qanday dalil yo'q. Toshlarning haqiqiy yoshini ham aniqlab bo'lmadi. Ammo bu toshlardagi tarixiy xronologiyaga zid bo'lgan hikoyalar juda qiziq. Shunday qilib, Ika toshlarida odamlar va dinozavrlar o'rtasidagi jang, Atlantida xaritasi, inson a'zolarini ko'chirib o'tkazish jarrohligi va boshqa g'alati tasvirlarni topishingiz mumkin. Bularning barchasi qadimiy artefaktlarga xos emas, ammo Ika toshlari aftidan qadimiy. Agar shunday bo'lsa, biz bilgan tarix mutlaqo noto'g'ri ekanligini anglatadimi? Agar bunday bo'lmasa, demak, kimdir ajoyib hazil bilan olimlarni chalg'itishga muvaffaq bo'ldi. Fikringizni yozing. Sizningcha bular hazilmi yoki haqiqiy topilma? Videoyimiz sizni qiziqtira oldimi? Agar shunday bo'lsa, unga like bosing hamda kanalga obuna bo'ling. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar. Salom do'stim. Men O'sha har kuni yangi video taqdim qiladigan ekspertman. Sening har bir izohingni o'qib, senga yoqadigan mavzularda roliklar tayyorlashga harakat qilaman. Ishon, video ostida bildirilgan hech bir fikrni e'tiborsiz qoldirmayman. Ammo so'nggi vaqtlarda YouTube'ning qat'iy qoidalari, ya'ni qonli, zo'ravonlik aks etgan yoki insonning ruhiyatiga salbiy ta'sir qiluvchi kadrlarni bu yerga joylab bo'lmasligi mening ishimga oz bo'lsa-da xalaqit beryapti. Men atay sen uchun ekspert media ilovasini yaratdim. Ilovada shu kungacha e'lon qilinganlar bilan birga YouTube qabul qilmagan va hech qayerda ko'rsatilmagan minglab eksklyuziv videolar mavjud. Yana har kuni uni to'ldirishda davom etyapman. Tez orada premium videolar, qiziqarli seriallar va eng oxirgi filmlarni ham sof o'zbek tilida dublyaj san'atining yorqin namoyandalari ishtirokida ko'rish imkoni yaratiladi. Hoziroq pastdagi havola yordamida ilovani bepul yuklab ol va jamoamiz qilayotgan barcha yangiliklardan xabardor bo'lib tur. Yodingda tut. Ekspert Media bu shunchaki YouTube'dagi kanal emas. Bu sen tasavvur qilgandan-da kattaroq loyiha.